Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Bugun siz uchun faqat xushxabar, xursand bo'lsa arziydigan, quvonchli xabar, yaxshi xabar. Barchaning sevimli, juda xalqimizni bir qadrli, hurmatli, e'zozli hofizlaridan biriga aylanib ulgurgan Botirjon Qodirov Dubay shahridan uy xarid qildilar. Albatta Botirjon Qodirovning muxlislari uchun bu juda ham xush xabar. Bu haqda xonandani o'zi Facebook tarmog'ida olgan uylarini ko'rsatmadilar-yu, lekin o'zlari bu haqida ma'lumot berdilar. Endi Dubayda o'sha domlar, ya'ni misol uchun 2 xonali, 3 xonali keyin alohida qurilgan uylar, hammasini batafsil narxlar bilan tanishdim, ko'rdim, o'zimga yoqqanini xarid qildim dedilar. Endi ozgina sir bo'lib qoldi. Menimcha endi uy degandan keyin alohida o'zi shu yakka qurilgan hovlisi bor, o'sha menimcha o'sha okean ko'rinib turadigan, chiroyli manzaralar ko'rinib turadigan joydan alohida menimcha uy xarid qilganlar. Endi nima bo'lganda ham o'sha uy nasib qilib buyursin, bola chaqasi bilan mazza qilib yashasin. Mana bu zo'r xabarda. Bundan oldingi chiqqan g'alvalarni qarang. Hammasi orqada qolgani rost bo'lsin. Rost bo'lsin. Nima bo'lganda ham sevimli xonandamiz uchun, ajoyib san'atkor uchun biz xursandmiz. Biz xursandmiz. Hurmatli azizlar, endi yaxshi niyat baribir yaxshida. Keyin ani hasad qilgandan havas qilgan yaxshi baribir. Baribir yaxshi. Chunki havas qilib chin dildan niyat qilsangiz, sizga ham nasib qiladi. Ishtim emas. Mana xalq xizmatida yurgan inson, o'zini mehnati bilan ko'tarilgan inson, hech kim yordam berib, sponsorlik qilib yoki prodyuserlik qilib u ko'tarmagan, o'zi shu to'ylarda qo'shiq aytgan, o'zini ustida ishlagan, mehnat qilgan, demak, halol mehnat bilan ham xalqqa hurmatiga sazovor bo'lsa bo'lar ekan, mana shunaqa Dubaylardan uylar olsa bo'lar ekan mana. Azizlar, agar kimdir Botirjon Qodirov uchun xursand bo'lgan bo'lsa, havas qilgan bo'lsa, shundoq kommentariyaga men ham havas qildim deb yozib qo'ying. Sizga ham Dubaylardan uylar nasib qilsin. Yaxshi kayfiyat ila ko'rishguncha hurmatli azizlar.